Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana endi yurganimizni boqishar ana. Mana ko'rib turganlaringizdek janjallashyapti. Suvga tushmaganiga ham ancha bo'lib qoldi, ustalari kir ahvolda. O'sha velgan xo'roz. Qanday o'zgargani hammasini. Juda ham katta bo'lib ketyapti, simirishib. Mana bu yangi xo'rozimiz. Buni xo'rozlarini almashtirdik. Mana ko'rib turganlaringizdek mazza qilib yurishibdi hammasi. Biz bularni yemlarini beramiz. Mana yemlarini ham solib qo'ydik. Mana yeyishlarini ko'ringlar. Bu yerda oddiy po'choqlar. Sharoitidan chiqqan. Mazza qilib yeyishyapti. Ishtahalari zo'r. Mana ko'rib turganlaringizdek uydan chiqqan po'choqlarni ozgina suv quyib, kepakda aralashtirib solib qo'ydik. Mazza qilib yeyishyapti. Sabzi, kartoshka po'choqlar. Ayimlarni yeyishib yurishibdi aylanib. Ularni qorni to'ygan. Ustulari bir ahvolda. Havo yaxshi bo'lgan kuni bir hovuzimizga suv solamiz. Ular mazza qilib cho'milib olishadi. Mazza qilib yeyishyapti. Mana ko'rib turganlaringizdek tulab patlari ham yangi chiqaryapti bular. Mana bu shu velikan xo'rozimiz. Mayli, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.